Har bir insonning orzusi bor. Yaxshi niyatda sifatli va chiroyli bo'ladigan qo'ylarni. Edilbay va Arashan paroda bo'g'oz sog'lardan bo'lsa olib boqardim degan ko'kalarimizga mana shu videoda yuborib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek us kanali ashaddi obunachilar. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldida ko'pchilikning talablariga binoan Qirg'izistonda Bishkek shahridan keltirilgan birinchi, ikkinchi tug'ma Edilbay va Arashan paroda sog'lolarimizni yangi partiyalarini sizlarning e'tiborlaringizga havola etib boramiz. Ya'ni mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni nahnavolari, yeb ichishlari, barcha-barchasini sizlarga qo'ldan kelgancha ortib berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, chorvador akalarimizga mana shunday qo'ylarni qayerdan topsam bo'larkin deb yurgan ukalarimizga yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex oldiga 60 bosh siz izlagan va siz kutgan o'sha mashhur Qirg'izistonda Bishkek shahridan keltirilgan Edilbay va Arashan paroda bo'g'oz sog'lolarimiz yetib keldi azizlar. Xudo xolasa bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol bog'lanib mana shu qo'ylarimizni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Ekraningizda raqamlar 24 soat davomida siz bilan bog'lanishga tayyor azizlar. Xudo xolasa qo'ylarni o'zlaring ko'rib bitta baho berib qo'yasizlar. Qo'ying bormi desa bor deydigan variantdagi qo'ylardi. Bu faqatgina Aslbek us kanali ashaddi obunachilar uchun maxsus videorolik bo'lyapti do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa hozirroq telefon qilinglar. Chiroyli narxlarda, optim narxlarda mana shu qo'ylarni sizning xonadoningizga yetkazib beriladi. Endi bu qo'ylarimizni ming gapirib, ming maqtagandan asosiysi narxida bo'ladi. Narxini ham aytamiz, xudo xolasa. Dastavkalarga keladigan bo'lsak, dastavkalarimiz butun O'zbekiston bo'yicha bor. KFE, MFE farqi yo'q, 12 ta viloyatga bepul tarzda yetkazib beriladi. Faqatgina boshqa viloyatdan kuzatib turgan akukalarimizga 3-4 kunga zakolatini tashlab berasiz, 3-4 kun turib turadi. Sababi o'sha viloyatga shahar tumaniga qo'y bo'lsa, o'shanga qo'shib turib narxini chiqarib beriladi. Xudo xolasa qo'ylarni o'zlaring ko'rib bitta baho berib qo'yaveringlar. Yeb ichishlari bexijolat. Musofirda turgan akukalarimizga ham bemalol Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali bog'lanib, mana shu qo'ylarimizni zakaz berishlaring mumkin do'stlar. Mana qaranglar jonivorlar. Haqiqiy to'ni toza bo'ladigan mana bunday birinchi tug'ma zo'rlaridan. Birinchi, ikkinchi tug'ma do'stlar, xudo xolasa telefon qilinglar, qo'ylarni mana nomer adinlarini ko'rib baho beringlar mana jonivorlar qaranglar. Juda ham chiroyli. Holati vaqti media telefonda qanday ko'rinayapti bilmadim-u, lekin qo'ydi bir marta ko'z bilan ko'rsangiz, xudo xolasa ishq ozib qoladigan darajadagi sog'liqlar. Birinchi, ikkinchi tug'ma sog'lom. Ha, sog'lom o'shanda mana shu qo'y. Mana shu shey. Mana, mana, mana. Mana, qo'ydi qarang, uni, uni ketdi orada. Mana do'stlar, mana qaranglar jonivorlar, bir-biridan go'zal. Juda ham chiroyli narsalar. Mana shu qo'y. Mana. Hurmatli obunachilar, nima deyapti sog'lomimiz mana. Haqiqiy tik dumli arashan qo'yimiz. Ishini ham ochib qo'ying, bitta ko'rsatib qo'ying. Mana, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa yosh qo'ylar, birinchi, ikkinchi tug'ma qo'ylar, jonivorlar. Qo'ylarimiz bo'g'oz, hurmatli obunachilar, bir ikki oy oldin o'zi bu qo'ylarimizga qo'chqor qo'shilgan ekan. Yana bir olib borib, yaxshiroq qo'chqoringiz bo'lsa qo'shib ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa qo'ylarni ko'p o'zi qorin tashlab qolgan, ya'ni qorin tashlagandan o'zi bo'g'ozligini bilib olsangiz bo'laveradi mana jonivorlar. Ha, qaranglar. Juda ham chiroyli. Endi do'stlar, qo'yimizni maqtamaymiz, narxiga kelamiz. Ya'ni qo'yiq suyuq optimga bir joyda olaman deganlarga, hurmatli obunachilar, 3 million 400 ming so'mdan baho qo'yamiz. Bu sizlar uchun. 3 million 400 ming so'mdan arashan sog'liq ishqibozlari uchun maxsus videorolik bo'lyapti do'stlar. Qiziqqanlar ekraningizda raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqing. Soni 60 bosh, hurmatli obunachilar, 3 million 400 ming so'mdan optimga tanlab olasha, endi katta kichigiga qarab turib kelishiladi. Sababi kattaroqini olsangiz qo'shiladi, kichiroqini olsangiz tushib beriladi. Imkon qadar biz obunachilarimiz tomon bo'lamiz do'stlar. 3 million 400 ming so'mdan butun O'zbekiston bo'yicha dastavkalar bor, kelishadigan joyi bor do'stlar.
bir joyda olaman deganlarga xudo xolasi 3 million 400 mingdan. Agar tanlab olinadigan bo'lsa, uni katta kichigiga qarab turib narxi kelishilaveradi do'stlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex lolda barchangizni kutib qolamiz. Biz sizlarga eng sifatli va eng chiroyli qo'ylarni ko'rsatishdan aslo to'xtamaymiz azizlar. Bizni mana shu videoda, mana shu joyga da ko'rgan aka-ukalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Har bir xonadonda mana shunday qo'ylardan eng kamida 100 ta, 200 ta, 1000 ta-dan boqishli nasib sindib qolamiz do'stlar. Asilbek o'z kanali sizlar uchun zo'rlarini ko'rsatishdan aslo to'xtamaydi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Chorvadorlar chorvasiga doimo baraka tilaymiz. Omon bo'ling azizlar.